Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Besauto TV admini Muhammad Sodiq. Sizlar bilan yana yangi video roligimda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Sizlarga bugungi video roligim Toshkent viloyatidan bir qancha mashinalar narxlarini chiqarishga harakat qildim. Ushbu video roligimni oxirigacha o'tkizmagan holda ko'rsangiz, vodiyda mashinalar narxlari qancha va Toshkent viloyatida mashinalar narxlari qanchaligini bilib olishingiz mumkin. Bir ikkita kommentariyalarni o'qib qolyapman. Biroz mashinalar narxlari qimmat degan. Albatta, sotuvchi inson o'zini tovariga, o'zini mulkiga qimmatroq narx qo'yishga harakat qiladi. Siz albatta o'sha narxga sotib olmaysiz. Siz ham undan tushirishga harakat qilasiz. Masalan, sotuvchi inson 10 ming dollar qo'ygan bo'lsa mashinasiga, siz 9 ming dollar yoki 8800 dollar narx belgilab sotib olishingiz mumkin. Albatta, shuning uchun do'stlar, video roliklarimda o'tkazmagan holda ko'rib tursangiz, sizlarga ma'qul keladigan mashinalar narxlari chiqib qolishi mumkin. Albatta, sizlardan bir donagina like so'rab qolaman va kommentariyaga o'z fikringizni bildirib o'tsangiz, keyingi video roliklarimda ham sizlarga mashinalarning narxlarini arzonroq chiqarishga harakat qilaman va izlanib sizlarga yoqadigan mashinalarni chiqarishga harakat qilaman do'stlar. Agarda video roliklarim yoqayotgan bo'lsa, hoziroq obuna tugmachasini bosib qo'ysangiz, keyingi video roliklarimni birinchilardan va o'tkazib yubormaysiz. Qani bo'lmasa do'stlar, video rolikni boshladik. Barchangizga yana bir bor assalomu alaykum. Sizlar bilan men Muhammad Sodiq. Sizlarga mashinalar narxlarini birma-bir tanishtirib borsam. Mazkur Epica 3-chi pasi avtomat korobka, 2010-yil probeg 146 000 km yurgan. Benzin holati a'lo, 4 baloni alishgan. Shunga 9 000 dollar kami bor. Toshkent Olmazor tumanidan albatta egalariga chiqib sotib olishingiz mumkin. İkinci mazkur Epica avtomobili 3-chi pasi avtomat 8500 dollar kami bor. 2010-2011 yil yurgani 110 000 km halol. Ekranlaringizdagi nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Mazkur Epica avtomobili 3-chi pasi narxi 8500 dollar, yili 2010 yil, probeg 147 000 km yurgan. Holati a'lo darajada, petnosi bor. Toshkent shahridan aloqaga chiqib sotib olishingiz mumkin. Do'stlar, endi navbat Captiva avtomobillariga. Captiva 3-chi pasi 2015 yil holati a'lo, 70 000 probega halol, avtomat korobka, kreskasi toza, benzin 19500 kelishib sotib olishingiz mumkin. Toshkent shahridan. Holati a'lo darajadagi Captiva 4-chi pasi, yili 2015-2016, probeg 83 000 km yurgan, holati a'lo, kreskasi toza, tonirovka shumga qilingan, benzin 19600 dollar kami bor, Toshkent viloyatidan. Mazkur Captiva 3-chi pasi 2012 yil probega 85 000 km yurgan, kreskasi ozgina yerida bor, benzin gaz, narxi 14500, Toshkent Oqqo'rg'ondan. Ekranlaringizdagi nomerlarga aloqaga chiqing. Captiva 3-chi pasi, yili 2013 yil probega 75 000 km yurgan, kreskasi toza, baqlajon svetda, tonirovka ruxsati bor, yoqilg'i benzin narxi 18300, Toshkent shahridan. Captiva 4-chi pasi 2018 yil probega 32 000 km yurgan, kreskasi toza, rangi qora, yoqilg'i benzin narxi 26500 dollar kami bor, albatta Toshkent shahridan. Bu
bu Captiva 4-inchi paysa 2017-yil qora rangda kraskasi toza $24,200. Albatta egalari bilan kelishib sotib olishingiz mumkin. Kamera ham qilib beradi. Ekranlaringizdagi nomerlarga hoziroq aloqa chiqing. Endi navbat do'stlar Malibu avtomobillariga. Malibu 1/3 pozitsiya 2014-yil probega 135 000 km yurgan kraskasi yerida bor oq rangda yoqilg'i benzin narxi $15,500 kam bor Toshkent shahridan. Malibu 3-chi pozitsiya 2013-yil probega 130 000 km yurgan kraskasi toza mokri asfalt yoqilg'i benzin narxi $15,800 Toshkent shahridan. Malibu 1/2 pozitsiya mexanika narxi $13,950 yili 2013-yil probega 120 000 km yurgan kraskasi toza motori a'lo darajada. Ekranlaringizdagi nomerlarga aloqa chiqing. Adres Toshkent viloyati. Do'stlar, endi navbat Malibu 2 avtomobillariga. Malibu 2 2018-yil 18500 km yurgan kraskasi toza rangi qora. Luk bor. Yoqilg'i benzin 28500 faqat naqdga Toshkent shahridan. Malibu 2 1.5 turbo motor $23,000 kami bor 2017-yil LTZ motor 30 000 km yurgan sosteyanasi yaxshi amerikanka yoqilg'i benzin ekranlaringizdagi nomerlarga aloqa chiqishingiz mumkin yana ham kamaytirib sotib olishingiz mumkin. Do'stlar, endi navbat Lacetti avtomobillariga. Lacetti 2-chi paysa 2012-yil 127 000 km yurgan kraskasi toza oq rangda 4 baloni yangi benzin metan narxi 8500 kami bor Toshkent shahridan. Mazkur Lacetti 1-chi paysa 2012-yil 84 000 km yurgan kraskasi toza rangi oq rangda yoqilg'i benzin $7,700 kami bor Toshkent shahridan. Mazkur Lacetti 3-chi paysa 2011-yil 86 000 km yurgan kraskasi toza rangi oq rangda bir qo'l minilgan tonirovka ruxsati bor benzin 91-92 da yurgan $8,300 Toshkent shahridan. Lacetti 2-chi paysa mexanika $6,900 kami bor 2011-yil 241 000 km yurgan ozgina yerida kraskasi bor benzin gaz ekranlaringizdagi nomerlarga aloqa chiqib sotib olishingiz mumkin Toshkent shahridan. Do'stlar, endi navbat Cobalt avtomobillariga. Cobalt 4-chi pozitsiya Elegant 2019-yil probeg 17 000 km yurgan benzin holati zo'r faqat orqa fari singan $50 turadi $10,500 kelishib sotib olishingiz mumkin. Keyingi mazkur Cobalt avtomobili 2-chi pozitsiya Euro 2014-yil probega 84 000 km yurgan benzin holati a'lo $7,700 Toshkent viloyatidan. Cobalt 2-chi pozitsiya Euro 2018-2019-yil 78 000 km yurgan kraskasi toza seri rangda benzin metan narxi $9,500 Toshkent Angrendan.
Mazkur Cobalt avtomobili yangi holda salondan uyga ikkinchi bo'lsa 2020-yil, rangi oq, yoqilg'i benzin, narxi 1300 dollar kami bor Toshkent shahridan. Cobalt ikkinchi pozitsiya 2020 yil, 5 probek, kraskasi toza, rangi oq, yoqilg'i benzin 10100, faqat narxga. Toshkent viloyati Angrendan. Keyingi mazkur Cobalt avtomobili 4-chi pozitsiya Aziya 2020 yil, salondan uyga, kraskasi toza, rangi oq, yoqilg'i benzin 12100, kelishib sotib olishingiz mumkin Toshkent shahridan. Salondan arzonroq qilib beradi. Real xaridorlar uchun. Do'stlar, endi navbat Gentra avtomobillariga. Gentra Euro 2-chi pozitsiya sotiladi. 2016-yil, probeg 58000 km yurgan, kraskasi toza, rangi oq rangda, yoqilg'i benzin 11000 dollar kami bor Toshkent shahridan. Mazkur Gentra avtomobili 1-chi pozitsiya 2019-yil, probegi 21000 km yurgan, kraskasi toza radmal, oq rangda, yoqilg'i benzin, kelishib sotib olishingiz mumkin. Ekranlaringizdagi nomlarga aloqaga chiqing Toshkent shahridan. Gentra 2-chi pozitsiya mexanika 2015-yil, probeg 47000 km yurgan, benzin holati a'lo, kraskasi toza, 9500 Toshkent shahridan. Kamaytirib sotib olishingiz mumkin. Gentra 1-chi pozitsiya mexanika 2016-yil, 25500 km yurgan, kraskasi toza, mokri aslari bor, yoqilg'i benzin, narxi 9000 dollar. Ekranlaringizdagi nomlarga aloqaga chiqing Toshkent shahridan. Endi navbat do'stlar Nexia 3 avtomobillariga. Nexia 3 3-chi pozitsiya avtomat 2018-yil, 57000 km yurgan, kraskasi toza, oq rangda, yoqilg'i benzin 9000 dollar kami bor Toshkent shahridan. Продается Nexia 3 2 позиции 2020 года, пробег 6800 км, краска белая, натуральная. Имеется все необходимое, бензин плюс метан 4 положения, продается за 9250 долларов. Nexia 3 2-chi pozitsiya 2019-yil, 31000 km yurgan, kraskasi toza, oq rangda, yangi balon qo'yilgan, yoqilg'i benzin 8500 dollar kami bor Toshkent shahridan. Do'stlar, endi navbat Nexia 2 avtomobillariga. Nexia 2 sonisi 2-chi pozitsiya 2015-yil, probeg 159688 km yurgan, kraskasi toza, oq rangdagi, benzin, metan narxi 6000 dollar kami bor Toshkent shahridan. Nexia 2 2011-yil, probeg 210000 km yurgan, metan kraska 2 detalida ichiga o'tmagan, 1.6 motor, doni super konditsioner, Magic Carpool Pioneer, tonirovkaga ruxsati bor, 5500 dollar kami ham bor Toshkent Mazor. Nexia 2 1.6 motor super konditsioner 2010-yil 374000 km yurgan, benzin metan 5500 dollar kami bor Toshkent viloyatidan. Do'stlar, endi navbat Nexia 1 avtomobillariga. Nexia 1 Donus 2008-yil, probeg 359860 km, kraska orqa kapotida, chap tarafida, beli svet oq rangda, benzin metan narxi 5000 dollar, egalari bilan kelishib sotib olishingiz mumkin.
Dostlar, endi navbat Spark avtomobillariga. Spark 2-chi pozitsiya 2018-yil probeg 59 ming km, kraskasi 2 detalida, rangi choko rangda, navrotlari bor, yoqilg'i benzin, narxi 6500 dollar, kami bor shahridan. Spark 2-chi pozitsiya 2015-yil probeg 15 ming km. Kraskasi toza oq rangdagi yoqilg'i benzin narxi 6000 dollar kami bor Toshkent shahridan. Yangi 2-chi pozitsiya Spark 2020-yil salondan uyga oq rangdagi yoqilg'i benzin 7500 kelishib sotib olishingiz mumkin Toshkent viloyatidan. Variantga Spark avtomobilini qidirib yurgan obunachilarim uchun Spark 4-chi pozitsiya 2020-yil salondan uyga oq rangdagi yoqilg'i benzin boshiga 3000 dollar 25 oy 450 dollardan Toshkent propiska beriladi Toshkent shahridan. Do'stlar, endi navbat Matiz avtomobillariga. 2015-yil probeg 107 ming km yurgan, kraskasi bor, rangi oq, yoqilg'i 4500 dollar. Spark'a barter bor. Toshkent shahridan. Matiz 5 2018-yil 16 ming km yurgan, rangi oq, yoqilg'i benzin 5000 dollar egalari bilan kelishib sotib olishingiz mumkin. Matiz 5 2010-yil 160 ming km yurgan, kraskasi petnosi bor, malochni svet, benzin, gaz 4-chi avlod, narxi 4500 dollar. Egalari bilan kelishib, arzonroq narxda sotib olishingiz mumkin. Ravon 5 Matiz 2018-yil dekabr, probeg 27268 km, kraskasi toza, stalnoy rangda, yoqilg'i benzin, narxi 5700 dollar kami bor Toshkent shahridan. Variantga Damas so'ragan obunachilarim uchun yangi Damas 2020-yil probegi 140 km, kraskasi toza, rangi oqda, yoqilg'i benzin naqdga 7800 dollar, variantga 3000 dollar, 12 oy 600 dollardan yana kelishiladi Toshkent viloyatidan. Deluxe Damas 2018-yil probeg 102 ming km, kraskasi toza, malochni rangdagi, benzin, metan narxi 6900 dollar Toshkent viloyatidan. Yangi holatdagi Damas 2018-yil probeg 43 ming km yurgan, kraskasi toza, oq rangdagi, 100% shumka balonlar, yangi oyna, shampanski, magicar pult, benzin, metan narxi 7400 dollar Toshkent viloyatidan. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Keyingi videoroliklarimda ko'rishguncha do'stlar.